Bolalik. Xudoga eng yaqin kezlar. Uncha sezilmasda oydan tushganim. Tug'ilmagan edi shaytoniy hislar, hali tugilmagan edi mushtlarim. Ajrata olmasdim chechakdan toshni, dunyo ko'rinardi toza, mukammal. Tandirdan uzilgan nondek quyoshni qaymoqrang bulutga bo'lab yeganman. Sirimni aytardim qushlarga faqat, qushlar sotmas edi, buzmasdi o'yin. O'shanda fasllar qilardi shafqat, o'shanda yomg'irlar yog'ardi mayin. Chaqmoqni sindirib qo'rirdi otam, tongni shopirardi onam erinmay. U kunlarni she'rdek aytaman yoddan, ulg'aydim, ruhimga biror gard inmay. O'shanda childirma chalganda momom mashrab baytlarini kuyga solardi. Men sho'x raqs tushardim, aylardim harom. Bilmasdim, ne edi momomning dardi. Ichidan pishgan vaqt ko'rsatar firib, devona tonglarni qaytarmas ochun. Hali 30 ga xatlamay turib, momomning sirlarini angladim nechun.